Ko'rsatuvimizning davrga murojaat rukniga yurtdoshlarimizdan ko'plab xabarlar demak kelib tushmoqda. Shulardan biri poytaxtimizning Bektemir tumani Iqbol mahallasida yashovchi yosh oilalardan kelgan. Gap shundaki, ular mahalla hududidagi ko'p qavatli uylarni o'rab turgan devorlarning buzib tashlanishidan norozi. Bundan 3-4 yil avval qurilgan devor kimga yoki nimaga xalaqit bermoqda? Yoki Bektemir tumanida ta'mirga muhtoj boshqa yer qolmadimi? Tayyor qurilgan devorni buzguncha ta'mirga muhtoj hududlarga e'tibor qaratib, mablag'ni shunga sarflasa bo'lmaydimi? Shu kabi savollar juda ko'p. Muxbirimiz Lobar Mirsoatova mazkur murojaat bo'yicha o'rganish olib bordi va tuman mutasaddilaridan izoh oldi. Siz tasvirda ko'rib turgan ko'p qavatli uylar 2016-yilda qurilgan va iqtidorli, tashabbuskor yoshlarga imtiyozli ravishda taqdim etilgan edi. Shu davrgacha uylar atrofi devor bilan o'ralgan holatda bo'lgan va 84 ta xonadon tinch, totuv, ahil yashab kelishayotgan edi. Ammo shu yilning may oyida devorlarni bir qismi buzib tashlandi. Oqibatda qo'shni Chashma mahallasida istiqomat qiluvchi fuqarolar bilan o'zaro kelishmovchiliklar boshlandi. Bektemir tuman hokimi, prokurori kelishdi, hech qanaqa qo'limizda asossiz narsasi ogohlantirdi. Siz, masalan, buzamiz dedi. Bizning qo'limizda masalan kadastr, yer qaror hammasi bo'lib turgan holda ham kelib buzib ketishdi. Yonimizda Chashma mahalla bilan juda yaqin turganimiz hisobiga doimiy ravishda masalan ularda ana eshak bor, ot bor. Basseyn bizning agrotimizga kirib bir kun ochiq qolganiga anulargacha yib ketishdi. Ekib qo'ygan narsamiz bormi, archamizgacha yib ketishdi. Shu bilan keyin biz iltimos qildikki, hozirgi mana bu setkani orqasidan men uyim birinchi qavatda bo'lsa, yonimizda Chashma mahalla fuqarolar endi hovlida ular soat 9-10 dan keyin basseynda ko'chada o'tirishadi. Kechqurun oynamdan ocholmayman. Hozir bizning ham domimiz yonida yon devor bor, yo'lda mashina yo'li bor. Ana shuni ham olib tashlaymiz. A nima uchun desam, Yevrosetka. Yevrosetkani ham o'zingizlarning hisobingizdan qo'yib berasizlar. A xo'p, biz Yevro zabor, lekin vaqtida o'zimiz qo'ydirmaganmiz. Biz mana shuni sotib olgan joyimizda o'z boshimchalik bilan emas. Mana shu yer, mana shu devor, hamma narsasi kreditimizga qo'shilgan holda olganmiz. Hozir mana 5 yildan beri kredit to'layamiz biz. Ya'ni 15 yillik kreditimiz bor. Mana zabor ochilgandan keyin darvozamizdan to'g'ri mashina kiryapti, uchyapti. Mana bitta chunki devor yo'q, yo'l bor deb o'ylab, mana shaqasi uchib bosyapti mashinani. Mamta bolamiz chiqib qolishi mumkin. Nariyoga o'tib ketishyapti, koptog'ini tepib, koptog'iga o'tib ketib qolsa, koptog'ini olishimiz kerak deb yugurib antdan chiqib qolsa, bu yerda pastda, ya'ni mashina o'tib qaytadi, chunki yo'l bor bu yerda. Mahalla aholisi ta'kidlashicha, uy atrofidagi hududdan bolalar aravachalari va kiyim-kechaklar, yertoladan esa ba'zi bir jihozlar ham yo'qola boshlagan va bu haqda aholi kerakli mas'ullarga ham murojaat qilishgan. Ko'chib kelganimiz 1-yili, mashinadan 2 ta podiz kolaska o'g'irlangan. Devor yopiq bo'lganida, kameralar bo'lganda o'g'irlangan. Shuni egalar topilmadi. Lekin hozir biz kolaska tugur bolalarimizdan qo'rqib qolganmiz, to'g'risi. Tuppa tuzib turgan, hech qanaqa sinmagan, odam uchun xavfli tarafi yo'qdi, uni buzar ekanmizdi. Biz o'zimiz hali imtiyon, kredit asosida yashayotgan ekanmizdi. Kreditdan yana orttirib, bola chaqamizni orttirib, yana biz pul ajratib, boshqa setka devor qo'yar ekanmiz. Biz masalaga oydinlik kiritish maqsadida Bektemir tuman hokimiyati bilan bog'landik va biroz vaqt o'tgach mutasaddilar va Chashma mahallasi raisi yetib keldi. Endi bu holatga nima deymiz? Endi oldin olamiz, yosh bolalar kelishi mumkin. Endi qo'shnichilik kelib kirishi mumkin. Yo'sizlar ham shundan xabardormisizlar, ogohlantirib ularni. Masalan, murosaim madori degan gap bor. Ogohlantirganmiz, ogohlantirib chiqqan, etishgan ogohlantirganmiz. Oldini olamiz ularni hammasini. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi bo'yicha hamma teng huquqqa ega. Millatni, dinni, irqidan kelib chiqishdan qat'iy nazar. O'shaning uchun men aytmoqchi bo'lganimki, agar mana fuqarolardan hozir mahalla raisidan iltimos qilamiz. Yozmami, og'zaki murojaatni biz qabul qilib olamiz. Tuman hokimligiga 15 kun muddatda ijobiy masalan hal qilishga harakat qilamiz. Tasvirga olish jarayonida biz har ikkala tomonning so'zlarini eshitdik. Yosh oilalar farzandlari xavfsizligini o'ylab, devor buzilganidan norozi bo'lsa, mas'ullar devorlar ko'rinadigan shaffof bo'lishini xohlashmoqda. Demak, yana biz mavzuga qaytamiz va natijalar xususida xabarlashamiz. Lobar Mirsoatova va Ilyos Zamonov yoshlar.